Narxi 37 ga beraman. 3700. 3700. Kami bormi yo bo'lishimi? Necha nomiga anaqa? Necha sunnatiga o'tib beriladi. 4000 ga berildi. 4000 ga berilmadi. Qancha deyapti narxini? 4300 kami bor. 4300 kami bor-a. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kanalimiz mehmonlari, navbatdagi videomiz Andijon mashina bozoridan. Nexia avtomobillaridan boshladik. Akalar, mashinamiz 2009-yil, 330 ming yurgan ekan. Sons avtomobilimizni motor qismi, kelsak motor holatlari. Adramnik, choklari, usulitlar, xullas gazlari bor. Yo akalar, mana motorimizning holatini o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar. Balonlari kelsak, balonlarimiz o'rtacha holatda. Bu avtomobilimiz salon. Ninoning ko'rish jihozi, mana salon holatlari. Orqa oynalar tandirovka bo'lgan, ochilmadi menimcha. Bu avtomobilimiz akalar, bu yoqdan salondan bir qator ko'rinish. Nima, belgisini bossang? Bo'l. Bagaj qismi kesik, temir metallari, bagajimiz mana chok holatlari. Motor qilingan. Motor qilingan. Motorda rasvot yo'q, xadovida ishlari yo'q. Xadovida ham ish yo'q. Faqat 4 ta balon taqish kerak ekan. 4 ta balon taqish kerak ekan. Bitta 4 ta balonga yechana nakasi yetmayapti. Buni qayerda mashinasi ekan aka? Koreyski sotdik. Koreyski sotdi mashinasi. Kraskasi? Kraskasi bor, 20%, 30%. 20-30%, ha? Usulitda yechilganmi, yechilmaganmi? Ha? Usulitda yechilganmi, yechilmaganmi oldi. Oldi orqada kaltagi bormi yo'qmi? Kaltagi bilmayman, men ham olganman. Lekin hech qanaqa ustiga olib bordim, almashgan yeri yo'q. Almashgan yeri yo'q, ha? Ha, almashgan yeri yo'q. O'zim nimasi? Bu narxini qancha deyapsiz aka? Narxi 37 ga beraman. 3700. 3700. Kami bormi yo bo'lishimi? Necha nomiga anaqa? Necha sunnatiga o'tib beriladi aka? Variant barter bank. Yo'q, faqat naqdga. Faqat akalar naqdga ekan. Telefon nomeringiz? 600 nechilik? 91lik. 600 7363. 7363. Mashina o'zingizdan dehqonchilik. Mashina akalarimiz o'zlaridan dehqonchilik. Xullas dehqondan Nexia so'ragan akalarimizga. Navbatdagi avtomobilimiz akalar 2015-yil 306 ming deyapsizmi? 350 ming. 350 ming yurgan ekan. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motorimiz 1.6 dons, podravniklari, choklari, usulitlari, xullas gazlari bor. Balonlar ikkisi balonlarimiz o'rtacha holatda ekan. Bu avtomobilimiz akalar salon, Ninoning ko'rik jihoz, salon holatlari. Ko'ryapsizlar, orqa oynalar tandirovka bo'lgan. Orqa ochilmadi. Bu avtomobilimiz akalar bagaji yazdı. Temir metallari bor ekan. Bu bagajimiz mana. O'rta chok holatlari, xullas zapaska balon, dankalar yo'q. Bu bagajimiz akalar bu yerdan chokdan. Aka motor xadovilari? Zo'r aka. Yaxshi. 1 gram rasxot yo'q motorda. Motorda o'ta zo'r aka. 1 gram rasxot yo'q, xadovilari yaxshi deyshyapti. Qayerda mashinasi ekan? Asakaning mashinasi aka. Asakaning mashinasi. Kraskasini qanaqa deyapsiz akalar? Kraskasi aka shu chapot kirilar, nari shopir deshik tagida. Chapot kirilar, shopir deshik tagida. Usulitlar yechilganmi, yechilmaganmi? Usulitlar yechilmagan. Yechilmagan orqa pechat-a? Orqa pechat. Orqa akalar pechat ekan. Aka narxini qancha deyapmiz buni? Aka shu 5.5 mingcha kam bor deyapmiz. 5.5 ming kami bor, ha? Bozor ham qildim aka, savdo. 4800 qilishyapti, bermadinglar. Yo'q, bermadim. Chiq qo'shsa barakasi yo'q ketam. 5 mingdan teparoq deb beraman. 5 mingdan teparoq yursanglar, akalar barakasi bo'lar ekan. Variant barter bank. Bank qilib olsa bo'lar. 1.5 ming bilan bank qilib beraman. 1.5 ming pullar bo'lsa, xullas telefon qilsanglar, bank qilib olsanglar bo'lar ekan. Variantga, barterga? Barterga kelishamiz. Barter devon mashinalariga. Devon mashinalariga. Barter akalar devon mashinalariga ekan. Telefon nomeringlar? 99lik. 99lik. 978. 978. 6115. 6115 raqamlariga aloqaga chiqaramiz. Navbatdagi avtomobilimiz akalar oq rangdagi Nexia 2, mashinamiz 2009-yil, 346 ming yurgan ekan. Avtomobilimiz motor qismiga kelsak, motorimiz 1.5 dons, podravniklari, choklari, usulitlar, xullas akalar gazlari bor, konditsioner, lyuks konditsioner ekan. Konditsioner ishlaydi aka? Konditsioner. Freon quydirish kerak ekan. Bagaj, xullas salon qismiga kelsak, Ninoning ko'rish jihoz, mana salon holatlarini o'zingizlar ko'ryapsizlar. Orqa oynalar tandirovka bo'lgan. Ey avtomobilimiz akalar, mana bir bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metallari, bagajimiz akalar
bu yoqdan choklari, zapaska balon, xullas dam kirat, kluch, xullas hammasi bor ekan akalar. I bagajimiz ana bu yoqdan choklari, avtomobilimiz. Orqadan ko'rinish. Aka, motor xadovlari? Yaxshi, ha? Motorda rasot yo'q. Xadovda ishi? Yo'q. Xadovda ishi yo'q. Akalar, qayerda mashinasi ekan? Bu aka Andijon. Shaharda mashinasi. Nima kraskasini qanaqa deyapsiz? Kraskasi aka sapachogada bormi? Nima shu bosh? Zangilga sepilgan, keyin bu ishida zangilga burchagi sepilgan. Ular kartaga yo'q ekan mashinani. Akalar, umuman kartaga yo'q ekan. Bu narxini qancha deyapsiz? Narxida aka 4700 kami bor aka. 4700 kami bor. Savdosi ham bo'ldimi yo'qmi aka? Savdosi aka bo'ldi, 4000ga berildi. 4000ga berilmadi. 4000 dollarga chiq qo'shsa barakasi ketadimi? Bo'ladi, xudo xohlasa. 4000ga akalar chiq qo'shsanglar nasib qilsa barakasi ham bo'lib ketadi. Variant barter bank. Barter bor, variant yo'q aka. Barter deyim mashinalarga. Variantga chiqmaydi deyapsizlar-a? Chiqmaydi. Nimagachi? Bankgachi? Bankdan bo'lmaydi. Bankdan bo'lmaydi. Telefon nomeringiz? 94lik. 562 0208 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Akalar, Nexia 1 xullas cho'tkisini minaman deganlarga, mashinamiz 2008-yil 330 ming yurgan deyapsiz. 330 ming yurgan ekan akalar. Holati ham vaqti cho'tki holatda ideal. Motorimizga kelsak, motorimiz 1.5, padranniklari, choklari, suvetillar, gazlari bor, lyuks stansioner ekan, 95 svetda. Balonlariga kelsak, balonlarimiz ham 4 ta yangi balongacha taqilgan. Mashinamizning holatini ko'rib turibsizlar akalar. Avtomobilimizni salon qismiga kelsak, linoning yo'q, ko'ringlar, chexollari. Mana ko'ryapsiz akalar, salonlari ham uxajinni yosh qarab, ular cho'tki qarab minilgan mashina ekan. Rollarimiz multi-roll, 336 ming yurgan. Salon holatlarini ko'rishlar mumkin. Nexia 1da akalar. Ishqbozlariga mashinamiz mana choq holatlari bu yoqlari ham. Umuman kirganini aytgan unaqa joylarni umuman ko'rmayapman. Holat vaqti ideal holatda. Avtomobilimizni bagaj qismiga kelsak, bagajlarni ham ko'ryapsizlar, chiroyli qilib nimalar tashlab, chiroyli qilib qo'yishgan ekan. Endi bu yoqlari akalar ko'ryapsizlar, mana qadalgan ko'rsatamiz. Endi hozir agani o'zidan bir qator so'rib o'tib ketamiz. Aka, motor xadovlari? Hamma yo'g'i qaralgan, xadovlarini ham qildirgan. Motorda rasot yo'q, xadovlari yaxshi. Motorda rasot yo'q. Qanaqa rasot yo'q? Konditsionerlargacha. Konditsionerlargacha ishlaydi. Qayerda mashinasi aka? Farg'onaning. Farg'onaning mashinasi. Aka, buni kraskasini qanaqa deyapsiz? Kraskasi oldi kapotda kuyganiga ozgina sepilgan. Kuyganga sepilgan, ha? Unaqacha. Aha, kuyganga sepilgan ekan. Akalar, bu rang bilasizlar. Acha quyoshdan nima bo'lacha? Mana quyoshda turib ko'proq qolib ketsa qanaqa bo'lib qolgan ekan. Ular toza. Narxichi buni? 5.5 ming. 5.5 ming kami bor-a? Bozor ham qildimi, savdosi ham bo'ldimi? O'tgan bozorda 5 ming qilishgan. O'tgan bozor 5 mingga berilmadi. Chiq qo'shsa barakasi. Bitta oldigacha yursanglar, akalar barakasi ham bo'lib ketar ekan. Variant barter bank. Chiqoradi. Variantga kami qancha pullar o'z telefon qilasiz? Qo'llarida. 3.5 ming pullar bo'lsa, telefon qilsanglar variantga ham chiqarar ekan. Barter demo mashinalarga bank qilib olsa ham bo'laveradi. Naqqa sotamiz. Naqqa. Barter yo'q ekan. Mashina o'zingizdan, dehqonchilik, o'zingiz nomingizda. Mashina akalarimiz o'zlarining nomida ekan, dehqonchilik xullas. Mashinaning holatini akalar o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar, qarab, xullas cho'tki nima qilib minilgan mashina ekan. 2008 aka. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 780. 780. 0203. 0203. Akalar, Nexia 1da xullas cho'tkisini minaman degan akalarimizga yurgani вообще kamroq. Mashinamiz 2008-yil 23 ming yurgan deyishyapti, bor yo'g'i. Avtomobilimiz mana holatini o'zingizlar ham ko'rishingiz mumkin. Nexia 1 ishqbozlar bo'ladi-yu, shu akalarimizga tez jo'natib qo'yamiz shu videoda. Motor qismiga kelsak, motorimiz 1.5 Donus. Padranniklari, choklari, suvetillar, gazlari bor. Motor holatlarini o'zingizlar ham ko'ryapsizlar. Balonlariga kelsak, balonlarimiz 4 ta yangi balongacha taqilgan, круговой tandirovka. Tandirovka ruxsati bor ekan. Ko'rik, linonning ko'rik chexol, salon holatlari 23 ming kilometr yuribdimi, ko'ryapsizlar o'zingizlar ham. Xullas, mashinani salondan akalar hali hidi ketmagan. Buni o'zingizlar ham bemalol ko'rishingiz mumkin. Aka, yurgani halolmi? Halol. Halol o'zini yurgani. Bir qator tekshirtirib ham olamizlar akalar. Temir metallari i bagajimiz akalar. Choq holatlari. Mashina o'zingizlardan
dehqonchilik tirikchilik emas. Ko'ryapsizlar, akalar zanglagan, netgan unaqa joylar yo'q ekan. Endi bir qator o'zingizlar ham ko'rib, tekshirtirib olaverasizlar. Xullas Nexia 2ni, Nexia 1 dakalar ishqibozlariga tez jo'natib qo'yamiz. Mashinamiz holatini o'zingizlar ham ko'ryapsizlar. Cho'tki tiniq holatda ekan. Aka, buni motor xadoylari yaxshi, xullas 23 yil yurgan, 2008 yil deyapsiz. 8. Kraskasi ekan. Toza. Kraskasi akalar toza ekan. Xullas olib borib, ko'rsatib, tekshirtirib, xullas olaverasizlar akalar. Aka, narxchi buni? 8 ming kami bor-a? Bozor qildimi, savdosi ham bo'ldimi aka? Endi architek. Endi variant barter bank. Naqd qilib beraveramiz. Bank qilib olsa bo'lar, sizlarga naqd qo'llarga tegsa bo'ldi. Bank qilib olsanglar bo'lar. Telefon nomeringiz aka? 99. 99lik. 066. 87. 22. Navbatdagi avtomobilimiz akalar, oq rangdagi Nexia 2, mashinamiz 2011 yil, 420 ming yurgan ekan, 1.6 motor, Dons. Avtomobilimizni motor qismi, ikkinchi motorimiz ko'ryapsizlar. Adranlarni, choplari, filtrlar, gazlari bor. I motorimiz akalar mana holati. Balonlar, ikkinchi balonlarimiz o'rtacha holatda. I avtomobilimizni salon, uyning ko'rik chuxol salon holatlari. Orqoinalar tandirovka bo'lgan. Ey mana avtomobilimiz bir qator salondan ko'rinishi. Videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham akalar bosib qo'yamiz. Temir metallari. Xullas, bagajimiz mana chok holatlari, zapaska balon yo'q ekan, bagajimiz mana chok holatlari. Yuqoriga ochilib ketdi ko'rsa, ko'rib olasizlar mumkin. Avtomobilimiz orqadan ko'rinishi. Aka, motor xadoylari yangi bo'lgan. Motor yaqinda bo'lganmi? Motor akalar qishda bo'lgan ekan, xudo xolasa motorda rasxod yo'q, xadoyda ishchi. Xadoylar ham xudo xolasa bo'lgan. Qayerda mashinasi? Bulov mashina. Bulov mashinasi ekan. Kraskasini qanaqa deyapsiz? 30-40% kraskasi bor ekan. 30-40%, a? Filtrlash degan bechilmaganmi? Bechilgan. Orqachi? Orqa pechat. Nimasi qancha deyapti narxini? 4300 kami bor. 4300 kami bor. Bozor ham qildim aka, savdosi ham bo'ldimi? Endi to'rayapti. Endi? Mashina o'zingizlardan, dehqonchilik. Mashina akalarimiz o'zlaridan ekan, dehqonchilik. Variant barter bank. Naqd aka hozir. Faqat naqd. Telefon nomeringiz? 95lik. 95lik. 016. 95.00. 95.00 raqamlariga aloqaga chiqib ko'ramiz. Mashinamizni mana holatini o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar. Mashina bozor kanalidan aka. Navbatdagi avtomobilimiz akalar, GCB Spirtdagi Nexia 2. Mashinamiz 2015 yil. 92 ming yurgan ekan. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motorimiz 1.6, padranliklari, choklari, usulitlar, xullas gazlari bor. Balonlari, ikkinchi balonlarimiz to'rtta yangi balon taqilgan. Saloni. Minoning ko'rik chuxol, mana salon holatlari, agar salonlari ham ko'ryapsizlar. Ular tashqi mana GCB svetga moslangan, xullas orqonalar tandirovka bo'lgan. Mana avtomobilimiz mana bu yoqdan salondan ko'rinishi. Rullarimiz mo'l ko'rib, Pioneer mafon, xullas orqa bagajiga kelsak. Temir metallari, bagajimizni akalar chok holatlari. Bagajimiz buni bu yoqdan choklari. Avtomobilimiz orqadan ko'rinishi. Videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz. Hozir qolgan ma'lumotlarni egalarini olib ketamiz. Aka, motor xadoylari? Xadoylar radnoy. Holat yaxshi. Yaxshi. Ishi yo'q, motorda rasxod yo'q. Hamma yo'q, xudo xolasa. Gaz qo'yilgan. Akalar 60 ming benzinda yurib, xullas keyin gaz qo'yilgan ekan. Nimami, kraskasi qanaqa? Toza. Toza, olib borib ko'rsatib, tekshirtirib, xullas liba yo'lni qilib so'radi, chiqmaydi aka. Narxini qancha deyapsiz? 6.5 ming kami bor. Nimami, bozor ham qildim aka, savdosi ham bo'ldimi? Qancha? 57 ga bermadi. 5700 ga berilmadi. Icha qo'shsa barakasi bo'lib ketadimi? Bo'ladi. Akalar 5700 ga icha qo'shsanglar barakasi ham bo'lib ketadi. Variant barter bank yo'llari bormi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga, faqat naqdga ekan. Telefon nomeringiz? 93lik. 674. 92-99 raqamlariga aloqaga chiqib ko'ramiz. Mashinamiz o'zingizdan dehqonchilik, a? O'zimizning nomimiz. Mashina akalarimiz o'zlarining nomida ekan. Xullas telefon qilib gaplashib olaverasizlar. Navbatdagi avtomobilimiz akalar 2015 yil, 159 ming yurgan avtomobilimiz. Sekin motor qismiga kelsak.
motor holatlari, padranlik, choklari, slitlar, xullas gazlari bor. Iyakalar avtomobilimizni mana bu holatni ko'rib turibsizlar. Balolar ekasi, balolarimiz o'rtacha holatda. 4-5 sumka bo'lgan deyilyapti. Iletlargacha akalar qo'yib qo'yilgan. Linoning ko'rik, chipoli, salon holatlari. Gengan chiqaradimi? Ha. Oponalar tandirovka bo'lgan i mana salonimiz bu qator ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak. Temir metallari i bagajimiz akalar. Yo'da mana choklari, zapaska balon, xullas sumka ham yo'q bo'lgan ekan. Bagajimizning choklari. Mashinaning orqadan ko'rinishi. Nima motor xadoylari qanaqa? Nima motorda rasxot yo'qmi? Yo'q. Motorda rasxot yo'q, xadoydachi. Xadoyda ham ish yo'q-a? Sharxonda mashinasi deyapsiz, kraskasini? Ikkita joyda petnosi bor. Qolgan joyi yaxshi, teshitirib olishaveradi, bemalol xudo xolisi chiqmaydi. Nima, narxi qancha deyapsiz? 5.5 kami. 5.5 ming kami bor. Nima, bozor ham qildimi, savdosi ham bo'ldim? Qilishyapti. Qancha? 5000. 5000 yuberilmadi, ichi qo'ssa barakasi bo'lib ketadi. Akalar 5000 dollargacha qo'ssanglar barakasi ham bo'lib ketadi. Variant barter bank. Bank. Bank qilib olsa bo'laveradi, variantki chiqmaydi, barterichi. Tez so'ramiz. Barter deb o'moshlariga. Telefon nomeringiz? 94lik 100 75 74 raqamlariga akalar aloqaga chiqaveramiz.